Hop men sizlarga yana bir qo'shimcha ma'lumotlar bermoqchiman. Masalan, biz mana bu programmani chetargan bo'lsak, bu bizga shu listimizdagi hamma qiymatlarni chiqarib beradi. Ya'ni biz bu yerda bittalab mana bu i degan o'zgaruvchiga listni har bitta qiymatni bitta-bitta olib chiqdik. Endi shu narsani lug'atlarda qanday amalga oshirish mumkin degan savol tug'iladi. Masalan, bunda biz zip degan kalsiyumdan foydalanamiz. For mana masalan A va B'ye ziplab olmoqchimiz. Dikt birini keylarini keyslarini va o'sha dikt birini values ya'ni qiymatlarini biz shunaqa qilib A va B'ni qiymatni chiqaradigan bo'lsak, u bizga shu lug'atdagi hamma qiymatlarni chiqarib beradi. Mana 1 2 2 3 4 va hokazo. Ha? Menimcha bu yerda muammo yo'q, ha? Shunchaki zip degan kalsiyumdan foydalanamiz. Zip degan kalsiyumdan foydalanish bu degani birinchisiga birinchisini, ikkinchisiga ikkinchisini mahkamlab beradi. Endi sizlarga uy ishi bo'ladi. Sizlardan chiqqan fikr bor edi bitta. Ya'ni shu vaqtgacha o'tgan funksiyalarimizni ma'nosi, ya'ni qanaqa holda ishlanishi bilan yozib bering deganingiz. Endi o'sha ishni o'zlaringiz qilasizlar. Bunda qanaqa qilasiz? Masalan, dict2 degan bitta lug'at olasizlar. Ha, nima funksiya? Max degan funksiya bo'ldi, mana bu yerdan ketdi. U berilgan sonlardan eng kattasini oladi. Mana xuddi shunday. Keyin nima? Min degan funksiya bo'ldi, mana bu yerga kalit, mana bu yerga esa o'sha berilgan sonlardan eng kichigini oladi. Shu holatda davom etasizlar va shu vaqtgacha o'tgan hamma funksiyalarimizni shunaqa kalit qiymat shaklida qilib bitta programmacha qilasizlar. Bu sizlarga beriladigan eng birinchi vazifa edi. Ikkinchi vazifam esa men ikkita son olib kiraman. Ya'ni men bu holatda son olib kiraman. 1 qo'sh 2 deb olib kirsam, mana shu narsani sizlarning programmangiz 1 plus 2 teng 3 deb chiqarib bersin. Xuddi shunaqa men yana olib kiraman. 1 yo 1 kub 3 deb aytsam, bu degani 1 ko'paytirilgan 3 teng 3. Xullas, men sizlarga 4 ta amalda olib kiraman. Ya'ni men harflardan foydalangan holda qo'shishni qo'sh deb, ko'paytirishni ko'p deb, bo'lishni bo'l deb va ayirishni ayir deb olib kiraman va sonlarni ham harf orqali olib kiraman. Sizlarni programmalaringiz o'sha harflar bilan berilgan sonlarni oddiy songa o'tkazib olib, men xohlagan qiymatni chiqarib bersin. Ya'ni masalan, mana 1 qo'sh 2 desam, 3 chiqarib bersin. Ha, aytgancha kiritiladigan sonlar bir xonali bo'ladi. Ya'ni faqatgina 0 dan 10 gacha bo'lgan sonlarni kiritaman. Menimcha vazifalar tushunarli, ha? Xo'sh, demak, birinchisi shu lug'at hosil qilish, ya'ni shu vaqtgacha o'tilgan
funksiyalardan bitta lug'at hosil qilish. Ikkinchisi bo'lsa, so'z bilan kiritilgan amallarni bajaradigan proyekt, programma qilishdan iborat.